Hint tilidan A2 daraja darslari. Namaste. Aap kaise hain? Aapki tabiat kaise hain? Assalomu alaykum. Siz qandaysiz? Kayfiyatingiz qanaqa? Bugungi hindi tili darsimizni boshlashga tayyormisiz? Ibrat farzandlari loyihasida hindi tilini o'rganishdan charchamadingizmi? Siz o'zingizning lug'at boyligingiz ortayotganini, hindi tili haqidagi bilimlaringiz ortib borayotganini his qilyapsizmi? Agar shunday bo'lsa, biz mamnunmiz. Darsimiz haqidagi fikr-mulohazalaringizni doimgidek darslarimiz so'ngida yozib qoldiring. Bu biz uchun juda muhim va diqqat bilan kuzatyapman o'qituvchi sifatida o'zingiz tayyorlagan matnlarni, darslarni, bilmagan so'zlaringizni so'rab murojaat qilyapsiz. Biz bundan faqat xursand bo'lamiz va hindi tili darslarini shunday o'rganishda davom eting deymiz. Va nihoyat sizlarni men tabriklayman. Biroz qiyinroq bo'lgan, murakkabroq tuyulgan matnli darslarimizning 10-taligini bugun sizlar bilan yakunlaymiz. 70-chi darsimizda sizlar bilan noananaviy matn ustida ishlaymiz. Bu matnimizni ko'rishingiz mumkin. Iltimos, sekinroq gapirsangiz. Demak, biz biron bir tilni o'rganib, o'sha mamlakatga borganimizda albatta til bilganimiz bilan, grammatikani yaxshi bilganimiz bilan bizga til sohiblari gapirsa juda ham tushunarsizdek tuyuladi va o'shanda biz ularga iltimos, sekinroq gapirsangiz deymiz. Va 70-chi darsimizda aynan shu jumla qanday ishlatilishini va biz xorijliklar bilan qanday gaplashishimiz va unda bizga qanday birikmalar kerak bo'lishi haqida bilib olamiz. Demak, matnimizni boshlaymiz. Ko'rib turibsiz, matnimizda transkripsiya holati berilmagan, chunki bu yerda ishlatadigan so'zlarimiz juda ham oson, siz qiynalmasdan bemalol o'qiy olasiz. Buning uchun men o'qiyotganimda ortimdan diqqat bilan kuzatib boring va harflarni eslashga harakat qiling. Demak, men boshladim. Bu yerda ham bitta xorijlik va bitta o'sha davlat fuqarosi bir-biri bilan gaplashyapti. Xorijlik o'sha davlat fuqarosidan yo'l so'rayapti. Bu tabiiy holat. Agar biz Hindistonga borsak, tabiiy ravishda barcha yo'llarni yodlab olmaymiz va yo'l so'rashga majbur bo'lamiz. Aynan o'shunday holatlarda bizga ushbu matn asqotadi. Demak, boshladik. Kia ap angrezi samaj saktehi. Bu yerga siz istagan tilingizni qo'yishingiz mumkin. Bu yerda kia ap angrezi samaj saktehi boshlanyapti suhbat. Siz inglizchani tushunasizmi? Yoki men sizga aytishim mumkin. Kia ap hindi samaj saktehi. Siz hinchani tushunasizmi? Va javob bo'lyapti bu yerda. Jiham me turi turi angrezi samaj or bol saktahu. Kahi me ap ki kia madad kar saktahu. Kripa dire dire bo'liye. Demak, men yana jumlani qaytaraman. Jiham me turi turi angrezi samaj or bol saktahu. Kahi me ap ki kia madad kar saktahu. Kripa dire dire bataye. Agar sizga hindistonlik kelib sizdan kia ap hindi samaj saktehin desa, siz hinchani tushunasizmi desa, siz aynan shu jumlani ishlatishingiz mumkin. Ha, men ingliz tilini biroz tushunaman va gapira olaman. Iltimos, sekinroq gapirsangiz men sizga nima yordam bera olishim mumkin. Shunday javob berasiz va mehmon sizdan so'rashi mumkin. Dhanyavad. Kya aap bata sakte hai ki videshi panchikaran daftar yahan se kitni dur hai? Demak, qaytaraman. Dhanyavad. Kya aap bata sakte hai ki videshi panchikaran daftar yahan se kitni dur hai? Hindistonda shunday idora mavjud, videshi panchikaran daftar, ya'ni xorijliklarni ro'yxatga olish idorasi. Va xorijlik u sohibdan so'rayaptiki, rahmat, xorijliklarni ro'yxatga olish idorasi bu yerdan qancha uzoqligini ayta olasizmi deb so'rayapti. Va javob berishingiz mumkin. Siz kshamakijiye kripa ek bar pirse dire dire dohraye. Demak, diqqat bilan eshiting. Kshamakijiye kripa ek bar pir dire dire dohraye.
तभी मैं समझ सकूंगा और आपकी मदद कर सकूंगा. Kechirasiz, iltimos, yana bir marta sekinroq gapingizni qaytaring. Sizni tushunib olsam, sizga yordam bera olardim degan ma'noda shunday jumlani ishlatishingiz mumkin. Va davom etamiz. O'sha xorijlik mehmon apni bad pir dohradehe o'z gapini yana qaytaradi va siz javob berishingiz mumkin. Yahansi sidhe jayi. Yahansi sidhe jayi. Bu yerdan to'g'ri yuring. Chumhani chorahe par dain or muri. Chumhani degani chorraha. Dain or muri. O'ng tomonga buriling. Qarib 10 metr chalne par apku ek pila bahavan dikhai detay. Demak, qarib 10 metr chalne par apku ek pila bahavan dikhai dega. Demak, 8-10 kilometr yurganingizdan, 8-10 metr yurganingizdan keyin sizga bir sariq bino uchraydi. Dikhai dena degani ko'rinish beradi. Vahim videshi panchikaran vibhaghe. O'sha xorijliklarni ro'yxatga olish idorasi. Danyavat, namaste deydi sizga mehmon. Rahmat, namaste degani o'tgan safar ham aytgandik. Namaste so'zining ma'nosi har xil talqin qilishadi va hind falsafasiga ko'ra namaste degani biz ikkimiz tengmiz deb o'zaro hurmat bildirilgani va namaskar so'zi ham ishlatiladi. Qarshimizda juda ham oliy janob, biz juda hurmat qiladigan inson turgan bo'lsa, unga namaskar deb murojaat qilishimiz mumkin. Mana shu 70-chi darsimiz edi va sizga yangi jumlalar, yangi so'zlarni qaytarib o'taman. Va siz erinchoqlik qilmasdan 10 darsimizda berilgan barcha so'z va birikmalarni yodlab oling. Kundalik hayotingizda do'stingiz, dugonangiz bilan ishlatishga harakat qiling va O'zbekistonda hozir juda ham ko'p ko'rishimiz mumkin hindistonliklarni, ularga aynan o'zlarining ona tillarida murojaat qilishga harakat qiling. Bilamiz, siz ingliz tilini yaxshi bilasiz, ular ham ingliz tilini yaxshi tushunishadi, lekin agar siz ularga o'z ona tillarida murojaat qilsangiz, qanchalar yaxshi bo'lishini his qilasiz. Demak, tori tori degani bu matnimizda juda kam ma'nosida ishlatildi va siz biron tilni juda kam bilsangiz, albatta tori tori so'zidan foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun, muji chaynis tori tori ati hey. Men xitoy tilini oz-moz bilaman degan ma'noda. Keyingisi dihire dihire. Dihire dihire bo'liye, dihire dihire bataye, sekin sekin ayting, sekin sekin gapiring, dire dire chaliye, misol uchun sekin sekin yuring, shu ma'noda ishlatiladi. Videshi panchikaran daftar, xorijliklarni ro'yxatga olish idorasi. Murna, murna bu sizga yangi fe'l, burilmoq. Vibhag bo'lim va agar siz universitet, institutda, litseylarda duch kelishingiz mumkin, kafedra degan so'z ham shunga to'g'ri keladi. Dikhai dena ko'rinmoq. Dikhai dena ko'rinmoq. Va nihoyat umid qilamizki, sizlarga 70-chi darsimiz ham manzur bo'ldi. Siz erinchoqlik qilmasdan bergan matnlarimizni yodlaysiz, o'z fikr mulohazalaringizni darsimiz so'ngida qoldirasiz va sizlar bilan nasib qilsa 71-chi darsda ham mana shunday intizorlik bilan ko'rishguncha namaskar deymiz.